Townhouse so'raganlar uchun shaharning markazida, ya'ni yagona darchaning orqasida ikki qavatli, 2,2 sotixli townhouse'imiz sotuvga chiqyapti. Ko'rishingiz mumkin, bu bizlarda hovli qismimiz bo'lyapti. Kattagina, спокойно mashina sig'adi. Kirib kelishimizdan o'ng tarafda hojatxonamiz joylashgan и barbekyu zonani qilishgan. Townhouse'imiz полный, to'liq tayyor, faqat fasadini qilish kerak. Bu yerdan зеленый zona bor и 90 kvadrat metrli podvalimiz ham bor. Ketdik, обзор ini ichkariga ko'ramiz. Xonadonimizga kirganimizdan o'ng tarafda oshxonamiz bo'lyapti. Oshxonamiz ham juda ham shinamgina, o'zini кухонный garnitur qo'yilgan, кухонный garnitur потолок gacha, kattagina oyna qo'yilgan, stollari, stullari, кухня miz juda kattagina. Bu tarafda holimiz bo'lyapti, прихожая zona. Прихожая zonamizda o'ng tarafdan chiroyli dizaynda oyna qilib qo'yishgan. To'g'ridan kelib kirganimizdan bu yerda mehmonxona bo'lyapti. Mehmonxona katta, TV zonasi bilan birga. Bu yoqqa katta stol, stul qo'ysangiz, mehmonlaringizni kutib olasiz. Mehmonxonamizdan hovlini orqa qismiga o'tamiz. Orqa qismi ham katta, stol, stullar qo'yib, спокойно завтрак, обед qilsangiz bo'ladi. Bu tarafda zina bor, ikkinchi qavatga chiqishgan. Bu yerda umumiy санузел bo'lyapti. Совмещенный санузел bo'lyapti, vannada qo'yilgan. Bu детский yoki yotoqxona qilsangiz bo'ladi. Oynasi bor, отопление bor. Полный xonadonimiz juda ham yaxshi, sifatli remont qilingan, полный kafellari bilan birga, juda ham yoqdi menga. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Chiroyli zinalarimizdan chiqqanimizdan katta xol bo'lyapti. Bu xonani ham mehmonxona qilsa bo'ladi. Divan, stol, televizor qilib, chunki juda katta. Bu yerda balkonga chiqish qismimiz bo'lyapti. Hovlini oldi ko'rinadi. Bu tarafda yana bitta xonamiz bo'lyapti. Yotoqxona, детский, kattagina, полный remontlari bilan chiroyligina. Hovlimizda yana ikkita xona joylashgan. Bu yerda ham yotoqxona, детский qilsa bo'ladi. Ikkinchi qavatimizda yana bitta санузел imiz bor. Душевой qilingan. Fayza Townhouse narxi 195 ming bo'lyapti. Albatta, savdosi bor. Agar yoqgan bo'lsa, bitta like bosing va bizlarga murojaat qiling.